rezultat qilyapman. Hozir sizga SMS boradi. Kodni aytib yuborsangiz, kartangiz yopilib tushadi. Xayriya tashkilotidan yordam ko'rsatmoqchi edik. Kodni aytib yuborsangiz, kartangiz yopilib tushadi. Aksiyada siz g'olib bo'ldingiz. Kodni aytib yuboring. Bu vaziyatga bugungi kunda minglab odamlar tushyapti. Kiber jinoyatlar hayotimizga allaqachon o'rnashib oldi. Ba'zida bilsakda o'zimiz ham qurbonga aylanib qolyapmiz. Buni global muammo ham deyishimiz mumkin. Dunyoda qanchalik texnologiyalar jadal rivojlanayotgan bo'lsa, insoniyat gadjetlarga ipsiz bog'lanayotgan bo'lsa, shuncha kiber jinoyat amalga oshishi foiz ortyapti. To'g'ri, o'g'rilik yoki talonchilik jamiyatlarda doim bo'lgan, inson zihni rivojlangan sayin uning ham zamonaviy turlari paydo bo'ldi. Bugungi dasturimizda ko'plab yurtdoshlarimizni o'ylantirayotgan mavzu plastik kartalardan firibgarlik bilan pul yechib olish holatlari haqida gaplashamiz. Siz ekranda ko'rib turgan bu rasmlarda firibgarlikning eng keng tarqalgan usullari joy olgan. Ularga Telegram messengeridagi turli kanal va guruhlarda ko'zingiz tushgan bo'lishi mumkin. Masalan, O'zbekiston Respublikasi parlamenti nomi bilan tarqatilayotgan deputat G'ayrat Ergashevich ish haqiga ega bo'lmagan yoki ish haqi respublika bo'yicha o'rtacha ko'rsatkichdan 3 million so'm kam bo'lgan har bir fuqaroga 2 million so'mdan to'lov tayinlash to'g'risida qaror qabul qildi. Har bir fuqaro O'zbekiston Respublikasi parlamenti veb-saytiga murojaat qilishi va 2 million so'm olishi mumkin. Shunchaki ma'lumotlaringizni qoldirib, to'lov uchun kartani ulang. Apelsin mobil ilovasi ko'rinishidan foydalanib tarqatilayotgan Apelsin o'z jamoasi nomidan tabriklaymiz. Barchangiz aksiyalar o'tkazishni yaxshi ko'rishimizni bilasiz va bugun ham bundan mustasno emas. Biz 900 ming so'mgacha bo'lgan pul mukofotidagi chiptalarni o'ynashga qaror qildik. Yoki bo'lmasa xususiy banklar nomidan foydalanib tarqatilayotgan 5 daqiqa ichida 0% ga 50 million so'mgacha kredit 36 oy muddatga mazmunidagi xabarlar. Bunaqasi hali bo'lmagan. Endi omadcho o'yinini onlayn tarzda ishtirok etib omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Shoshiling, sovg'alar chegaralangan mazmunidagi xabarlar. E'tibor bersangiz, hammasi osongina pul yoki qandaydir qimmatbaho sovg'alarni va'da qiladi. Ayrim odamlar esa tekin boylik ortidan borib, borini ham yo'qotmoqda. Siz ko'rsatilgan havola orqali aksiya ishtirokchisiga aylanasiz. Ssenariy esa bir xil. Endi qolganlarni ham berilgan havola orqali aksiyaga taklif etishingiz, guruhlarda tarqatishingiz so'raladi. Siz esa o'zingiz anglamagan holda firibgarlikni yaqinlaringizga ham ulashib qo'yasiz. Kiber firibgarliklar haqida gap ketganda eng mashhur va bir qarashda o'ziga tortadigan turi Nigeriya xato usulini unutmaslik kerak. Endi bu nimasi deysizmi? Jinoiy guruhlar butun dunyo bo'ylab minglab fuqarolarga go'yoki katta miqdorda meros qoldirilganligi yoki yutuqli lotereya g'olibi bo'lganligi haqida xabar yuborib, uni qo'lga kiritish uchun soliq, notarius, pochta xarajati va boshqa to'lovlarni amalga oshirishingizni so'raydi. Bunga ishonib katta miqdordagi pullarni yo'qotganlar ham oramizda yo'q emas. Kiber jinoyatlarga qarshi kurashish uchun birinchi navbatda yurtdoshlarimizdan shaxsiy ma'lumotlarga e'tiborli bo'lishlari, huquqiy savodxonlikni oshirishlari so'raladi. Lekin tanganing ikkinchi tomoni ham bor. Har qanday ajralayotgan muammolar davlat aralashuvi va nazorati orqali bartaraf etilishi kerak. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi kiberxavfsizlik markazi ana shu vazifani bajaradi. Profilaktik tadbirlar, tezkor surishtiruvlar orqali jinoyatchilar aniqlanib, belgilangan jazosini olmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda yurtdoshlarimiz tomonidan berilgan ayrim savollarni markaz vakiliga berdim. Aksariyat odamlarning nega shu bir xil ssenariydagi jinoyatlarni bittada yo'qotishmaydi degan savoliga mutaxassis plastik kartalardan firibgarlik bilan pul yechib olish holatlari ko'p hollarda inson omili aralashuvi sabab sodir etilyapti deb javob berdi. O'zi mamlakatimizda bu jinoyatning qanday turlari aniqlanyapti va qaysi yosh vakillari o'rtasida sodir bo'lyapti? Bu holatlarga to'xtaladigan bo'lsak, yolg'on fake ma'lumotlar, ya'ni O'zbekiston Respublikasi prezidenti veb-sayti ko'rinishidan foydalanib yoki biror bir ishlab chiqaruvchi firma, turli xildagi do'konlar, tovarlar, xizmatlar ko'rsatuvchi korxonalar nomlari, brendlardan foydalangan holatda yolg'on ma'lumotlar tarqatilmoqda. Bunda jinoyatchilar muayyan bir mavsum, muayyan bir voqea holatdan kelib chiqib, yolg'on xabar tarqatadilar. Misol uchun, O'zbekiston Respublikasi prezidentining tegishli qaroriga asosan yosh bolali oilalarga 650 ming so'mdan
xayriya puli tarqatilmoqda. Pulni olish uchun bank karta ma'lumotlaringizni kiriting yoki bo'lmasam Karzinka supermarketlari tarmog'idan sizga yangi filialimiz ochilganligi sababli 1 million so'm miqdorida mukofot puli yoki fuqarolar o'zlari bank karta kodlarini, amal qilish muddati 16 talik kodlarini barchasini kiritgandan so'ng jinoyatchilar buni o'zini qurilmasiga faollashtiradi. Natijada bank kartasi ichidagi pullarni o'zlashtiradi. Ushbu turdagi jinoyatlarni sodir etayotganlar aksariyati yoshlar. Jinoyatchilarni umumiy yoshga qaraydigan bo'lsak, ular orasida maktab o'quvchilari, oliy ta'lim muassasasida o'qiyotgan talabalar yoki biror joyda ishlamaydigan 30 yoshgacha bo'lgan fuqarolar ham ushbu turdagi jinoyatlarni sodir etayaptilar. Boshqa bir holatda esa muqaddam jinoyat sodir etib, aynan ozodlikdan mahrum etish joylarida jazo muddatini o'tab chiqqan, o'ziga tegishli xulosa chiqarmagan shaxslar ham ayrim holatlarda bank kartalardan pullarni o'zlashtirish holati qayd qilinmoqda. Jinoyatga har doim jazo muqarrar. Turli usullardagi kiber jinoyatlarga qonunchilikda javob qanday? Bank kartalaridagi pullarni talon-toroj qilganlik uchun O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksida belgilangan o'zgalar mulkini talon-toroj qilishga qaratilgan jinoyatlar bobida ko'rsatilgan, ya'niki ular sodir etish usulidan kelib chiqib, firibgarlik usuli bilan sodir etiladimi yoki o'zgalarga yashirin ravishda talon-toroj qilinsa, o'g'irlik usuli bilan sodir etiladimi? Shunga qarab tegishli tartibda kvalifikatsiya qilinadi hamda Jinoyat kodeksining 168-moddasi, ya'ni firibgarlik jinoyati Jinoyat kodeksining 169-moddasi o'g'irlik jinoyatlari uchun javobgarlik belgilangan. Bunda yaqinda O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalarga asosan oldin aynan bank kartalari yo bo'lmasam kompyuter texnologiyalaridan foydalanib sodir etgan jinoyatlar uchun ushbu moddalarning 2-qismida javobgarlik belgilangan bo'lsa, ushbu jinoyatlar uchun javobgarlik og'irlashtiruvchi holatga o'tkazilib, internet axborot texnologiyalari yordamida sodir etilib, firibgarlik yo bo'lmasam o'g'irlik qilganligi uchun jinoiy javobgarlik belgilandi. Bunda 5 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilangan. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi kiberxavfsizlik markazi ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida har bir aniqlangan jinoyat, firibgarlik haqida ma'lumot bermoqda. Men bank kartam SMS kodini hech kimga bermayman hashtag ostida yozib borilgan firibgarlik holatlarini ko'ringan. Bu harakatlarning hammasi albatta fuqarolarni ogohlikka chaqirish maqsadida amalga oshirilyapti. Shunga qaramay, firibgarlar tuzog'iga osongina ilinish holatlari kuzatilmoqda. Ko'rsatuvimizga yo'llangan murojaatlar orasida bir voqeani sizga ham ulashmoqchimiz. Bu biz aytib o'tgan eng ommabop firib holatlaridan, ya'ni o'zini klik xodimi deya tanishtirgan firibgarga shaxsiy ma'lumotlarni berib qo'ygan yurtdoshimiz kartasidagi barcha pullardan ayrilgan. Dastavval mening telefonimga shahar nomeridan qo'ng'iroq bo'ldi. Boshqa apparatdan o'z kabinetimga kirishga harakat bo'layotganligi haqida xabar berildi va men o'z-o'zidan buni rad etdim va u operator menga sizning kabinetingizga iPhone qurilmasidan kirilayotganligi ma'lum qildi va bo'layotgan hujumni bartaraf etishi mumkinligi haqida ogohlantirdi va bir qancha jarayonlarda yordam berishligi haqida ogohlantirdi. Jarayon tezlashtirilmasak, siz o'z hamyoningizdagi pulni yo'qotishingiz mumkin degan ogohlantirishni berdi va men jarayonga kirishdim. Shu orada xabar berdiki, klikdan biz sizga SMS jo'natdik va haqiqatan meni ishontirgan narsa shu bo'ldiki, klikdan SMS keldi va u yerda 6 talik raqam bor edi. U mendan ushbu raqamni so'radi. Eng achinarli holat o'zim uchun ham bir xulosa bo'ldi. Klikdan jo'natilayotgan va men qabul qilayotgan SMS'larni tanishishga men vaqt ajratmadim. Ya'ni e'tibor berib o'qiganimda balkim ushbu firibgarning tuzog'iga tushmagan bo'lar edim. Sababi klikdan jo'natilgan SMS'larda menga yaxshigina ogohlantirish berilayotgan edi. Biz yurtdoshlarimiz orasida ham so'rovnoma o'tkazdik. Savollarimiz esa quyidagicha bo'ldi. Plastik kartalardan firibgarlik bilan pul yechayotganlar haqida eshitganmisiz? Shaxsiy ma'lumotlarni firibgarga bermaslik uchun nima qilish kerak? Agar berib qo'yganingizda pul yechib olishganida qayerga murojaat qilishni bilasizmi? Hozirda juda ham ommalashib ketdi. Telegramda, kanallarda, gruppalarda ko'p keladi, misol uchun, silkansiga bossang olayin deb. Endi bu narsani ishonish umuman keragi yo'q narsa. Shaxsiy ma'lumotni bir davlat nimasidan, ishchisidan boshqa hech kimga berish kerak deb o'ylamayman.
Hozirda o'zi Telegram tarmoqlarida ko'p kelyapti. Ya'ni o'sha ma'lum bir linklar yoki shunga a'zo bo'ling, turli xil g'olib bo'ling, sovg'a yeting, unaqa bunday nomeringizni jo'nating, kontaktingizni ulashing, shunaqa kelyapti. Bu narsani jo'natgan odamni o'zi xabari yo'q, ya'ni o'sha Telegramga sunniy ulan olish orqali jo'natilyapti. Har qanday bilim o'zimiz ma'lumotga ega bo'lmagan link yoki kanallarga o'zimizni shaxsiy ma'lumotlarimizni berish, menimcha katta xato bo'ladi. Kiber jinoyatlar qancha rivojlangani sari biz ham ulardan xabardor bo'lishimiz lozim. Biz markaz mutaxassislaridan aldovga uchragan yoki hali uchramagan holatda nimalar qilishimiz kerak, nimalarga e'tiborliroq bo'lishimiz haqida bir nechta tavsiyalar oldik. Bank kartasida kodlari ikki xil turga bo'linadi. Bular ya'ni 4tali va 5tali. 4tali PIN kodlar hisoblanadi. Bu 4tali PIN kodlar faqat bank kartasi bo'lgan taqdirdagina foydalaniladi. A 5tali kodlarimiz bu SMS xabarnoma orqali telefon yoki boshqa qurilmalarga ulashda foydalaniladigan kodlar hisoblanadi. Ikkala kodlarni ham boshqalarga bermaslikni tavsiya qilamiz. Chunki firibgarlar ko'pincha 5talik SMS xabarnoma orqali sizni bank kartangizga ulanib, telefon orqali undagi pullarni yechib olishga harakat qiladi. Shuningdek, bankomatlarda naqd pul yechib olishda begona yoki shubhali ko'ringan shaxslarga bank kartangizni bermaslik tavsiya qilamiz. Bankomatlar orqali ular o'z telefonlariga plastikda ulab olib, u orqali ham pullaringizni yechib olishi mumkin. Yana xaridlar jarayonida PIN kodlarni o'zingiz terishingizni tavsiya etamiz. Bu bank plastik kartasidan foydalanish qoidalaridan bittasi. Shuningdek, to'lov tizimlari, Click yoki PayMe misolida operatorlari hech qachon sizdan SMS xabarnomani so'rab telefon qilishmaydi. Agar siz ishongan holatda SMS xabarnomani berib qo'ygan bo'lsangiz, o'z bankingizga telefon qilib, shaxsingizni tasdiqlab, bank kartalaringizni muzlatish kerak bo'ladi. Mutaxassis ta'kidlab o'tgan barcha holatlar har birimizning kundalik hayotimizda sodir bo'lyapti. Barchangizdan yanada e'tiborliroq bo'lishingizni so'rab qolamiz. Agar firibgarlik holatini sezsangiz, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining qisqa 102 raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz va vazirlikning kiber jinoyatlarga qarshi kurashish markazidan yordam olishingiz mumkin. Huquqiy savodxonlikni oshirib, firibgarlikning yangi holatlari haqida xabardor bo'lish uchun esa markazning Cyber 102 nomli Telegram va YouTube kanallarini kuzatib boring.